22 noyabr kuni poytaxtdagi to'yxonalardan birida ko'plab shou-biznes vakillari jamlangan to'y bo'lib o'tdi. Yosh xonanda Mahliyo Omon bir necha klipini suratga olgan rejissor To'lqin Haydarovga turmushga chiqdi. To'yda ko'plab taniqli san'atkorlar xizmatda bo'ldi. Jasmin kechada navbatchi san'atkor Mirjalol Ne'matov, Ruhshona hamda Yulduz Usmonova esa mehmonlarga raqsbob taronalarni ijro etib berdi. Ma'lumot uchun Mahliyo Omon 1996-yilda Qo'qonda tug'ilgan. U oilada 3 farzandning to'ng'ichi. Mahliyoning 2 ukasi bor. Xonanda Olib kel, Layliman, O'zbekiston, Qiynama, Telba kabi qo'shiqlari bilan tanilgan. To'lqin Haydarov esa ovoz yozish studiyasi rahbari hamda ko'plab san'atkorlarning qo'shiqlariga kliplar suratga olgan.